Rossiya Türkiye'de ikinci atom elektrostansiyasını kurmoqchi ekan. Va Erdoğan, Prezident Erdoğan bunu energetika sohasida mustaqillik ga tenglagan. Lekin G'arb matbuoti Rossiyaning ta'siri o'sib ketishidan xavotirda Turkiyada. Turkiyaning o'zida qanday kayfiyat mana shu masalada? Ya'ni Rossiya Turkiyada ikkinchi atom elektrostansiyasini qurmoqchi ekan. Farid Hoca, bu Fazliddin, masalada bitta qo'shimcha aha, qilib bemalol. ketaman. Bu mavzuni alohida ko'tarayotganimiz juda nozik masala. Xabaringiz bor, Shunda. O'zbekistonda ham atom elektrostansiyasi qurish bo'yicha masalalar ko'tarilgan. Buni o'sha Rossiya quradimi, kim quradi degan, qayerda quriladi, nima bo'ladi? Juda bu savollar ko'p aylangani uchun mana endi Turkiyada Rossiya ikkinchi atom elektrostansiyasini qurayotgan ekan bizni qardoshlarimizni yurtida. Shuning uchun bu ikki karra qiziqroq. Ferit Hoca ki, kelin sizge bir tane arsaydı, yani o derste milli razvedkeler boyunca ödetken dersimizde, ustazımızın şunda hulasası var, profesör hakkında, o şey dünyanın cüzdü kocaylar diyorlardı. Dünyada, taşkı işlerde, ertege kanday, bugün gelişip, ertege kanday hareket kılınışı, tahmin kılınışı, kıyım bölgen iki de devlet var. Bunların birincisi Rusya, ikincisi ise Türkiye. Yani Rusya ve Türkiye'nin taşkı münasebetlerde başka devletler bilen kilişuden keyin ham kanday hareket kılışını tahmin kılış, kestiriş nokta keyin. Şunun için ham Türkiye ve Rusya ortasındaki münasebetlerde bana şu cihat Allah'ı da harap çıkılış gerek bugün cihat. Şimdi bir vasıta o şey, atom elektrostansiyasını kuruş varasında kiladigen bulsak Rossiya o'z tarixida 100% investitsiyasini ilk marta Turkiyada atom elektrostansiyasi qurish uchun ajratdi. Turkiya, Rossiya tarixida bu narsa hech qachon bo'lmagan. Rossiya qayerga qurib bergan bo'lsa ham, Sovet paytida o'sha davlatlarga ma'lum yordamlar qilgan bo'lishi mumkin, lekin asosiy nimadir almashilgan yoki o'sha nisbatga ko'ra o'sha davlatning o'zidan ham jiddiygina mablag' ketgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bu aniq. Lekin Rossiya o'zining tarixida ilk marta aytib o'tdik, Turkiya uchun 100% investitsiyani tashlagan atom elektr stansiyasini qurish uchun. Bu borada albatta tortishuvlar bo'ldi. Yana bir qiziq jihati, Yevropa Turkiyadan bu borada ko'p xavotirga tushmaydi. Chunki Turkiya har holda Yevropa bilan ancha o'zini tanita olgan va Yevropa standartlariga ko'ra ishlaydigan, siyosat yurgizadigan davlat, lekin shu bilan birga Yevropadan nihoyatda ko'p orqasidan pichoq yegan davlat ham. Mana shu jihat o'sha Erdo'g'onning o'sha boshqaruvga kelgandan keyin Rossiya bilan atom elektrostansiyasi qurish bo'yicha munosabatlarni o'rtaga tashladi va Rossiya buni qabul qildi. Va albatta Rossiyaning buni juda katta manfaatlari bor. Chunki joylashuvdan kelib chiqqan holda Turkiya G'arb va Sharq o'rtasidagi nihoyat ahamiyatli davlat. Ya'ni Rossiya ham bu yerda o'zining kuchini sobitlash, o'zining kuchini mustahkamlash uchun bu harakatni va bu investitsiyani qilganligi aniq. Albatta bu juda ham strategik investitsiya. Va agar Turkiya bilan kelishilgan shunday, Turkiya energiya mustaqilligiga erishishi kerak. Turkiyada energiya muammosi bor. Suv bor, lekin o'sha atom elektr stansiyasi qurish uchun personal, ya'ni xodim yetishtirish, o'zining kadrlarini yetishtirish ancha qiyin bo'lgan. Va yetishtiradigan kadrlar ham bu haqida juda ko'p nimalar bor, shubhalar bor. Turkiyaning juda ko'p kadrlari qandaydir g'ayritabiiy ravishda halok bo'lishgan. Avtohalokatlarda yoki uchoq samolyot halokatlarida, poyezd halokatlarida, ya'ni aqlga kelmaydigan qandaydir bir hodisalarda halok bo'lib ketishgan juda ko'p. Bu haqda arxivlardan ma'lumot chiqyapti ko'proq. Lekin Turkiya bilan o'sha Turkiya Rossiyaga shart qo'ygan edi. Agar birinchi atom elektr stansiyasi bizning talabimizga ko'ra yaxshi bo'ladigan bo'lsa, biz undan qanoatlanadigan bo'lsak, albatta ikkinchi atom elektr stansiyasini qurishga ham ruxsat beramiz va bunday kelishuvga erishamiz degan shartnomada oldindan shunday
shartlar bor edi va bu albatta Rossiyaning bu yerdagi kuchini mustahkamlashga va Turkiyaning ham bilvosita albatta Turkiya juda ham manfaatdor bu yerda. Turkiya ham o'sha g'arbga qaram bo'lmaslik uchun va g'arbga elektr energiya sotishi uchun harakat qilayotgan davlat. Bu masalada keyingi paytlarda o'sha Turkiyaning o'sha Ukraina va Rossiya o'rtasidagi urushlar sahnasida Turkiyaning kuchi yana ham ko'rindi. Eng qiziq jihat, Ukraina ham, Rossiya ham Turkiyadan manfaatdor va bundan rozi. Yaqinda ham, masalan, o'sha Ukraina prezidenti bu yerga keldi, kechagi hafta. Kelib ketdi, bu yerda muhokamalar bo'ldi va Turkiyadan rozi ekanligini aytdi, Turkiyaga rahmat aytdi. Yaqinda esa o'sha Rossiya prezidentining kelishi kutilyapti bu yerga. Ya, Turkiya, ya'ni o'zining siyosiy tarafdan muvozanat g'arb va sharqqa muvozanat beradigan davlat sahnasiga chiqqanligi va bundan olinayotgan foydani ko'rish mumkin. Bunday jihatlar esa ko'pincha yana qiyoslash mumkin. Otaturk davrida bo'lgan ikki tarafni, g'arb va sharqni teng muvozanatda ushlab turib, Turkiya ikki tarafdan ham katta foyda olgan. Mana shu siyosatni ko'rish mumkin. Ya, lekin buni alohida aytish kerak. Turkiya G'arb bilan ham, Sharq bilan ham alohida bo'la olmaydi. Turkiyaning geopolitik joylashuvi shunday. Bundan Rossiya ham norozi bo'la olmaydi, G'arb ham norozi bo'la olmaydi. Turkiyaga berilayotgan imkoniyat xuddi mana shu yerda. Tabiiy, ya, o'tgan menimcha ko'rsatuvlarimizda aytdik, Amerikani ham keyingi paytlarda Turkiyaga bo'layotgan munosabatini ancha ijobiylashib boshladi. Yani, ular ham may oyida juda katta guruh bilan kelishga hozirlik ko'ryapti Turkiya uchun. Albatta bu Turkiya uchun jiddiy bir imkoniyat. Lekin atom elektr stansiyalari bizga agar nisbat berib aytingiz, O'zbekistonda qurilishi qanday kim quradi yoki bunga qanaqa bo'ladi? Lekin bizdagi siyosiy vaziyat umuman boshqa Turkiya bilan qiyoslab bo'lmaydi. Bu alohida tahlil qilinishi kerak bo'lgan masala. Shaxsan men bundan noroziman. Lekin Turkiya o'ziga mustaqil davlat. Ya'ni bu o'zining so'zini ayta oladi istagan joyda. Bu jihatdan bog'liq qolmaydi Rossiyaga yani. Mana shu jihatdan Turkiyaning yutug'i deyish mumkin bu narsani. Albatta, Bosfor va Dardanelli egasi, deylik, Yevropaga ham, Rossiyaga ham, AQShga ham kerak bo'lsa so'zini o'tkazadi. Lekin bugungi O'tkaza oladi. kunda Markaziy Osiyo, alhamdulillah, birlashib, u ham jahon siyosatida, geosiyosatda bir subyekt sifatida namoyon bo'lib, o'z so'zini aytyapti. U Markaziy Osiyo sifatida va Turkiy davlatlar sifatida o'z so'zini aytyapti va bu endi hisobga olinishga majbur. Dunyo boshqacha bo'lyapti. Bunda bizning juda ham katta mustahkam o'rnimiz bor. Fazliddin aka, sizga kattakon rahmat. Kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha Sağ omon olun, bo'ling. charchamayın. Sağ olun.